Ana aziz teletomoshabin dostlar, Hoca Galton kabre mana bir yerde joylashgan. Mana aziz teletomoshabin dostlar, mana bir yerde bo'lsa xalq kelib mana shu yerda şu yerge özünü aylanışı yerge özünü nima deydi mana bu yoqqa özünü mana şu yerge yotup aylanıp u yoqqa borguncha ag'anab borar ekan. Mana şu aylanıp aylanıp o'sha yilg'inning oldiga borup qaytar ekan şu. Hozir kunda bo'lsa bu nima qo'yilgan. Mana Hoca Galton ziyoratda gunohlar to'kiladi degan ma'noda shu ish qilishar ekan mana shu yerda. Hoca Galton. Mana bu daraxt ham ko'kargan buni ustida. Ziyorat qildik biz Hoca Galton ziyoratgohi. Mana hozir Qohirotdan ancha nimaroq bo'lgan shahardan chetroqda ekan. Shu yerga keldik. Mana ziyorat qildik. Qabr nihoyatda ulkan. Turib turibsiz. Mana buni ustidan daraxt ko'kargan. Daraxt. Va bu yerda ham o'ziga yarasha kichkina-kichkina daraxtlar mavjud. Qabr mavjud. Qabr. Uzr. Uzr dostlar, qabr demoqchi edim, qabr. Mana bu yerda qabrlar mavjud. Tarixiy joy nihoyatda Hirot shahrida ko'p ekan. Biz buni inshaalloh aylanishda davom etamiz. Şu aylanadigan joy yerga yotib, xalqu yanlarda bir daraxt bo'lsa, o'shangacha aylanar ekan shu yerda.